yaxshilik, xayr saxovat, mehr oqibat kabi ulug' fazilatlar doimo insonga ziynat bo'lib kelgan. Bunday olijanob xislatlarni o'zida mujassam eta olgan insongina er yurtning og'irini yengil qila oladigan fazilatli shaxs hisoblanadi. Yoshlar oyligi doirasida O'zbekiston yoshlar ittifoqi, Navoiy viloyat kengashi hamda bir guruh talaba yoshlar yana bir xayrli ishga qo'l urishdi. Ko'ngilli volontyorlar ishtirokida saxovatli insonlar bolalar uchun shior ostida saxovat tadbirlari davom etmoqda. Talaba yoshlar tomonidan amalga oshirilayotgan saxovat tadbiri doirasida yig'ilgan mablag'lar kam ta'minlangan oilalar, ijtimoiy himoyaga muhtoj va boquvchisini yo'qotgan oila farzandlariga quvonch ulashish uchun xizmat qilmoqda. Aynalar, borlaringizga shukr. Do'stlaring nima deyishadi? Unchalik gapirmaydi, boshqa sinflardagi bachalar gapirishadi. Yiqadim deydi, yo'q deyman. Bir kunda bir necha ko'ngli o'ksik qalblarga mehr ulashish, imkon darajasida ko'mak ko'rsatish ushbu tashabbuskorlarning asosiy maqsadi. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, bu ezgu amalga saxovatpesha yurtdoshlarimizning alohida hissalari bor. Yosh talabalar, volontyorlar, mana hozirda viloyatimiz Yoshlar ittifoqi ko'magida saxovatli insonlar bolalar uchun loyihasini boshladik va bu loyiha doirasida biz hozirda pandemiya sharoitida juda ham og'ir ahvolga tushib qolgan oila farzandlari, ya'ni bolajonlarimizni, ya'ni boquvchisini yo'qotgan oilalarga ko'mak berish maqsadida guruhimizga a'zo bo'lgan saxovatpesha insonlarni tashlagan ehsonlari hisobiga ularga o'sha birlamchi oziq-ovqat mahsulotlarini olib borib beramiz. Jismoniy imkoniyati cheklanganlar, ijtimoiy himoyaga muhtojlar ham jamiyatimizning to'laqonli a'zolaridir. Ularni ijtimoiy faol hayotga tortish har bir shaxsning insoniy vazifasi. Bu kabi izgulikni taranum etuvchi tadbirlar viloyatimizda bardavom. Aziz Abdurasulova, Shahobiddin Sayfiddinov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.